biz ar temir daftarga kirgizib, temir daftardan chiqarish uchun mana shunday qilib berdi. Majburiy. Bu yerda mahalla ham o'zidan soqit qilyapti, hokimiyat ham o'zidan soqit qilyapti. Nima qilishimiz kerak? Qarzga botdim. Qarzga botib ketdim. O'zim bir oilamda birovdan kam emasman, bir anomas edim. Mana hozir bitta o'z uchta qizim bor. Bir birovimiz oyoq kiyimimizni almashtirib kiyamiz. To'g'risini aytaydi, mana o'tayotganini kim biladi? Iltimos, prezidentim, sizdan shuni so'raymanki, yosh oilalarni himoya qilish uchun qancha aytyapsiz? Vazirliklar bizga aytyapsiz. Nima uchun bizni hech kim tinglamaydi? Sizdan iltimos qilib so'rab qolamanki, mana vazirlikingiz jo'natasizmi? Bir anolaringiz jo'natasizmi? Bizlarni tinglayotgan, bir mana shundan fuqarolarni bir ano qiladiganini so'rab qolamiz sizdan. Bizlar soqit qiling shu parnik bo'yicha. O'zi beradigan 2 sotka parnik, lekin sifatsiz qilib bergan temirlarni. Vazirlikdan jo'nating odamingizni. Bizlarni kelib ko'rsinlar. Mana shu holatga bo'lib qoldi. Ishlamasak ishsiz biz. Hamma ishsizlarga berib tashlagan mana shunday parniklarni. Ana yerda ta'minotchilar pulda yechib olib, bankdan yechib olib, o'z foydalariga ko'rib mana shunday qilib yuribdi ular. Qissasi cho'ntagiga pulini solib. Lekin biz bechoralar kunlikka chiqaman. Nima qilaylik? 40 ming, 50 ming so'mga ishlaymiz kun uzoq mana shunday issiq kunlarda. Bizni hech kim tinglamaydi. Bu narsa prezident maslahatchisi Xudoybergenov kelishi oldi qilindi. Nishon hokim hokim shaxsan o'zlarini boshchiligida ustimizda turib, ko'chatlarda olib kelib ektirgan edi. Bu faqat ko'z bo'yamachilik bo'lgan, shunchaki. Televideniyaga chiqdi, 24-kanaldan ko'rsatildi bu narsalar, boshqa qildi. Lekin xalq jabr ko'rdi mana-mana, parniklar yiqilib ketgan. Hech kim hech qanday daromad ko'rgani yo'q. Bank xodimlari kreditni fuqarolik sudiga chiqarib, hammani bo'yniga million-million qarz bosib tayladi. Bu masalani 1.5 yildan beri nechta fuqaro mana bizga 20 ta parnik olgan bo'lsak, hammamiz chopyapmiz, lekin o'z yechimini topolmayapti. Himoya qiladigan organ xodimlari ham bu masalani ko'z ko'raki qarayotibdi bu narsaga. Davlat ishida ishlamayman, mana shuni qurishda aytildi, mana hali salafani yopilmasdan bular mani nomimga qurib bitilmasdan qanday qilgan kredit chiqarib yuborgan, man imzo ham qo'yganim yo'q edim bank shartnomalariga. Xalq ustidan kulish bo'lyapti, hali bitmagan narsasiga mana torlar qo'yilmagan, salafanlar hech narsa qo'yilmagan, mana qiyshayotdi, pastda stoykalar singan, hali salafan yopilmasa bitmagan narsa. Man buni nimasiga pul to'lashim kerak? 40 millionga chiqarib yuborgan. Mana 2 ta balam bor, onam belgirjasi bor, onamni davolatsaman, bir yaxshiroq sharoitim bo'lib shundan bir foyda ko'ramanmi dedim. U xalqni наоборот nima desam bo'ladi, qaytanga foydaga chiqarib, foydaga chiqarishni o'rniga botqoqni o'rniga tiqib yuboryapti. Xalq ustidan kulish bo'lyaptimi bu? Nima qilish kerak? Buni qanday tushunishimiz kerak? Yurt boshimizga yetib bormayapti bu narsa. Prokuratura tinglamasa, hech qayer tinglamasa, mana materiallarim mana shunday holatda. Mana bilmasam, uy nasos qo'yamiz, klanka yopamiz, tor, hech narsa bitmagan narsaga pul so'rayapti. Mana shu ahvolda 2 yildan beri.